Xo'p, barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Farhodman. Bugun sizlarga Minecraftda mod qo'shishni o'rgataman. Buning uchun Telegramga kiramiz. Hozir ishlab olsin. Mana poiskga Farhod deb yozamiz. Mana Farhod. Mana shu chiqib kelgan kanalga kirasizlar. Keyin obuna bo'linglar. Mana bu yerga modlarni tashlayman. Xo'sh. Masalan, mana shu modni qo'shaman. 1.20 dan katta yoki 1.20-50 dan katta bo'lishi kerak. Mana bunga bosamiz. Minecraftga kirib ketadi. Hozir tashlaganimdan keyin Minecraftga kirib ko'ryapman. Bu yerda Barselonaga Celta o'ynayapti. Hozir o'zimga nastroykani qilib olay. Mana shunday chiqadi. Qanday foydalanish mumkinligini Atletico'chalik hech kim ko'rsatmadi. Ikkinchisi Celta hozir nastroykani qilib olgandek yo'qaman. Xo'sh, mana nastroykani qilib oldim. 81-daqiqada Mana bu setting degan joyiga bosamiz. Bosdik, hozir ochib olsin. Endi pastga tushib Global Resource degan joyga o'tamiz. Mana mod turibdi, aktivni bosamiz. Chiqamiz. Pedri ichkariga qanaqa pas berishini ko'ring. Hop. Alonso. Hali ham Alonso bardosh beryapti. Lewandowskining jarohati ko'p ehtimol birov turtib yuborgani boshlangan. Mana ishladi. Endi playga bosamiz. Mana birinchida turganga Creative New'ga bosamiz. Creative New World. Kirdi. Creative o'tamiz. Xo'sh, Behavior Pack'ga tushib, mana buni aktiv qilamiz. Experimentga tushamiz. Bularni hammasini yoqamiz. Yoqmasa o'xshamay qolishi mumkin. Xo'sh, bobom ish berib qolganda Creative'ga bosamiz. Creative New World. Pauzada turadi. Mana kirib oldi. Hozir 40likka chiqib olaylik, ko'rsataman. Sunnah to'rtasida ekanman-da, ha. Xo'sh, mana bu inventoryni ochamiz. Mana bu yotoqda turgan bo'ladi. Shamoldan tez ketayotganida mana hammasi. Hamma mod. Gavi turtgandan o'zi Pedri emasligi ma'lum bo'ldi. Ular TNT, bowling, blowing. Bu yerda Minecraftda yo'qlari ham qo'shilganda, izimrudli narsalar. KG. Mana Minecraftda yo'q 4 ta ruda. Mana 1 2 3 4. Mana TNT stick. Hozir bilan ishlatib ko'ramiz. Buni qanday ishlatadi? Yerga qo'yam ekan. Buni qo'yishni bilmayman. Bu bumerang otsangiz qaytib keladi. Lekin survivalda joni ketadi. Shunisi ham bor. Kecha qo'shilgan mana. Har bir uchrashuvni gol bilan yakunlashga intiladi, albatta. Ularga hech tushunmayapman.
Yangi moblar ham qo'shilgan. Ulan endi ko'rsin, ulayaga. Ovoz chiqdi. Вот так. Barselona yo'llar qidiryapti. Bu hech kim uchun Вот так. Eric Garcia, Paul Victorson. Mana shu nimaligini kim bilsa menga aytsin. Barselona himoyada cho'chimayapti. Ya bu boshqa modda qo'shilgan edi. Shunchaki ular bularni hammasini ko'rsataman degunimgacha video cho'zilib ketadi. Bular bilan hali stream emas, video olaman. Mana To'p qoldi Barselona. Hakam qarayapti. hanjarcha bor edi, otsa bo'ladigan. Qani? Mana Keyin reaksiya. izimrudlisini oldim. Qilichni qaranglar. Prosta animatsiyasiga wow da buni. Qaranglar. Qo'lda ishlashini. Ko'p narsasini ko'rganim yo'q hali. Mana pichoqni otsa mana qarab qoladi. Otsa bo'ladi. Otsa bo'ladi. Mana dolsa. Uy, bu portlar ekan. Zo'r ekan bu. Kimga kerak bo'lsa boya ko'rsatgan edim, mening Telegram kanalimda bor. Yana bir gol olib kelinishi mumkin edi. Keyin uldira olmay qoladi, Barselona qilmasligi kerak. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Iltimos tezroq 100 ga bo'lishimiz kerak. Bu zo'r narsami deyman a? Sekin qulatar ekan. Soyabon ekan. Nega bosib ketaveradi? Video 8 daqiqadan oshib ketibdi. Hamma barchaga xayr, kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang.